kimdir? Toçin altı tüçüne gene toçin altı tüçüne gel. Gödeyim. Toçin altı. Kimdir ejası bilan quruldu bu narsa? Mana rejam. Mana rejam bilan ha mi 90 rublga borib manga olib kelmoq. Azmani otdi. Toçin rejam qanday yuzchilar. Chiroyli kech yoki men yuzlarim bor, yuzlarim bor. Abdumali, nima deymiz? Ha, o'sha. Demak, ma girlas turibman. Ha, no. Yo'q, qarshi. Ha, qarshi deb yerib ketdi. Bog'ochlarni Qalma bugun bir shaxsiy chiqib beray bo'lak. Qani sayamiz? Qamon ta'lim. Dasvini endi qarang kechatib boraman hozir. Qani? Ey, undoq qilma, undoq qilma, oyog'i singan ekan, yoddan beri. O'zi g'ishimiz ko'proq. Qani? Shuncha biz shaxsiyimizga ketmoqchi. Telefoningiz saqlab qolishi kerak. Hozir ko'ra.